İkinci trek. Körgezmege koyulgen meyvelerinin gah bunisidan, gah bunisidan bitta yarimtadan yeb ko'rishadi. Maktab ham qo'yishadi. Aylana aylana bir mahal sim kataklarga solingan quyonlar qatorida to'xtab qolishdi. Ana xalos, ana xalos. İkkovlarining ham yuraklari o'ynab ketgandek bo'ldi. Quvonchlari ko'zlarini chaqnatib yubordi. Oylab, yillab axtargan narsalarini, kechalari tushlariga kirib chiqqan narsalarini ko'rgach, ikkovlari ham quvonchini bayon qilishga so'z topolmay, bir-birlarini mahkam quchoqlab olishdi. O'rtoq, o'rtoq deyishadi-yu, qalblaridagi quvonchni ifodalashga so'z topisha olmaydi. Her bir sim katak üstüge çıraylı yazılı tahtaçalar asılgan. Kök zatlar, ağ zatlar, yavvayı zatlar deyip yazıp hem koyuşgan. Kuyanlarının bir xilleri katakdaki köketlerden üzüp üzüp ye yaptı. Bir xilleri sebzini ayakçaları arasıya alıp gaci yaptı. Korkup katakçalarının bürçeği yapısıp qop qora ko'zlarini multillatib turganlar ham bor. Egam berdi ikki katakdagi 8 quyonga tikilib ko'zini uzolmay qoldi. Quyonlarining oppoq-oppoq yunglari, uzun-uzun quloqlari, oyoqlarining boshqa quyonlarnikiga qaraganda yo'g'on ham uzunligi. Eng muhimi bu quyonlarning egam berdiga mayusgina yolvaribgina tikilib turishi yoqib qoldi. Anchagacha ulardan ko'zini uzolmay turdi. Nega oq pahlavonlar deb nom qo'ydinglar? Deb uzoq tikilib qolgan o'rtog'ining o'rniga asta gap boshladi Karim berdi. Zot shunaqa javob qaytardi quyonning egasi. Egam berdi ham sal o'ziga kelgan bo'lib, "Nima? Polvon bo'lib kurashga tushadimi?" deb so'radi. "Yo'q, kurashga tushmaydi," tushuntira boshladi quyon egasi. "Gavdasi katta bo'lgani uchun, go'shti ham ko'p bergani uchun shunday deb atashgan." Egam berdining quyon sotib o'tirgan bolaga havasi keldi. Yoshi ham o'zi tenglik 15-16'da bo'lsa kerak. Shunday nodir zotni qanday topdi ekan deb o'yla. O'zining ham quyonlar sohasida bilimi unikidan kam emasligini bir ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. Tirigida vazni qanchayu, so'yilganda vazni qancha bo'ladi? So'yilgandami? Javob qaytara boshladi sotuvchi yigitcha. So'yilganda yaxshi boqilsa 3 kilogrammgacha go'sht beradi. Terisi ham qalin u yirikroq bo'ladi. Egam berdining ham, Karim berdining ham shu o'smir yigitcha bilan ko'proq gaplashgisi kelib qoldi. Birin-ketin savollar bera boshlashdi. O'smir yigitcha ham xuddi muallimiga javob qaytarayotgan o'quvchi boladek o'zini dadil tutib, dadil-dadil javoblar qaytara boshladi. Bu pahlavonlar Ukrainadan keltirilgan ekan. O'zbekistonda hali bu zotdan yo'q ekan. Ona quyonlar 40 kunda tug'ar ekan. 2 yilga o'tganda mana shu ona quyon bir yo'la 6 tagacha tug'ar ekan. Yil davomida onasi bo'lib, bolasi bo'lib to'xtamay bolalashib 40 tagacha yetishar ekan. Yolg'on so'zlayotganing yo'qmi? Shoshilib so'radi egam berdi. Yolg'on bo'lsa mana taxtachadagi yozuvni o'qib ko'rgin. Ranjigan namo javob berdi sotuvchi o'smir. Qog'ozdagi yozuvni dadan yozib bergan bo'lsa kerak, deb gapga aralashdi Karim berdi. Hechamda mening dadam sening dadangga o'xshagan bekorchi emas. Halidan buyon savdolashayotgan o'smirlarni kuzatib turgan qizaloq quyon egasining singlisi bo'lsa kerak, qoshlarini chimirib turdi-da to'satdan. Bizning adamimiz bekorchi ham emas, yolg'onchi ham emas. Bidillab so'zlar ustiga so'zlarni qalashtirib gapira boshladi.
Akam o'tgan yili quyonlarni Toshkentdagi ko'rgazmaga olib borgan. Yiltiroq maqtov qog'ozi bilan rangli televizor yutib olgan. Akam ikkovimiz bu quyonlarning go'shtini shahardagi parhez go'sht sotadigan do'konlarga beramiz. Mana o'sha do'kon bergan xatlarni o'qinglar. Bu qog'ozni sinib rahbaring yozib bergandir-da, deb qizning g'ashiga tegmoqchi bo'ldi Karim berdi. Qiz javob bermay labini bir burdi-yu, teskari qarab oldi. Egam berdi oq pahlavonlarga mahliyo bo'lib o'zini yo'qotgudek bir ahvolda turibdi. Ertalabki avtobusda ashaddiy quyonboz G'ulom G'uppa ham kelgan bordi-yu bu quyonlarni ko'rib allaqachon xaridor ham bo'lgan bo'lsa-chi. Jon o'rtoq, rostini aytgin, yumshoqgina ohangdek gapira boshladi egam berdi. Shu quyonlardan hech sotdingmi? Bor yo'g'i mana shu ikki katakdagini keltirganmiz xalos. Egam berdi deb yumshoqgina javob qaytardi quyonchi bola. Hali sotganimiz yo'q. Bir bola xaridor bo'ldi-yu, cho'ntagida puli yo'q ekan, olmadi. Menga qara o'rtoq, o'sha bolaning rangi ro'yi qanaqa edi? Ovozi ingichka, qiz bolalarning ovoziga o'xshardi. O'zi baqaloqqina edi. Demak, g'ulom kelgan. Pul keltirish uchun uyiga ketgan. Shunday deb o'yladi-yu, yuragi tez-tez urayotganini his qildi. Xo'rligi ham kelgandek bo'ldi. Ha, uning otasi boy rais bo'lgan, onasi ham tirik, ularda puli ko'p bo'lganidan keyin albatta oladi-da. Ana shunday o'ylarni o'ylab, egam berdi negadir marhum onasini esladi-yu, uzoq xo'rsindi. Egam berdi Karim berdiga qaraydi. Karim berdi egam berdiga qaraydi. Ikkovlari bir-birlariga tikilib yelka qisishadi. Pulimiz yo'q, endi nima qildik deya o'ylayotgandek bo'lishadi. Demak, g'ulom xaridor bo'lgani aniq. Cho'ntagida puli yo'q bo'lsa, uyiga pulga ketgani ham aniq. Bunaqa paytda Karim berdi o'rtog'iga dalda bo'lishga, ko'nglini ko'tarishga harakat qiladi. Ko'pam kuyina verma, oldin narxini bilaylikchi deb o'rtog'ining xafa holatini tarqatmoqchi ham bo'ldi. Sotasanmi? Deb quyonchi bolaning yoniga bordi. Albatta sotamiz, degan javob qaytdi quyonchi boladan. Narxini ayt. Ana, yozib taxtachaga osib qo'yganmiz-ku. Yo'q, o'zingning og'zingdan eshitmoqchimiz. Bir erkak, uch urg'ochi, sim-katak, hammasi 35 ming so'm. Nima deyapsan? Quyon qo'ydan qimmat bo'ladimi? Bu yerda biz zotdor quyon sotayapmiz. Ezma ekansizlar. Keta qolinglar. Ja o'ralashib qoldilaring. Savdoga halaqit beryapsizlar. Egam berdi hamon o'ziga kela olgani yo'q. Hamon g'ulomni unita olmayapti. Lekin Karim berdi bo'sh kelayotgani yo'q. Menga qara, jon o'rtoq, quyonlaringni nasiyaga bermaysanmi? Yo'q. Yo'q dedim, yo'q. Jon o'rtoq, yaxshi bola ekansan. Pulini iloji bo'lsa bugun, bo'lmasa ertaga keltirib beramiz. Ishongin, men yolg'on gapirmayman. Ketinglar bu yerdan, bo'lmasa milisa chaqiramiz. Chindan ham narida ikkita yosh militsioner yigit o'zaro suhbatlashib turishar edi. Egam berdining ko'zi ularga tushdi-yu, o'rtog'ini sekin turtib qo'ydi. Keta qolaylik, deb shivirladi. G'amgingina bo'lib, holsizgina bo'lib quyon bozorini tark etib chiqib keta boshladilar. Karim berdi quyonlarini ololmaganlaridan, olishga pullari ham yo'qligidan ko'p ham afsuslanmadi. Onasi Xolisxon ayaning pullari ko'p, so'rasa beradi. Xudo xohlasa, ertaga kelib bu quyonlarni olib ham ketishadi. O'rtoqlar qishloqqa ketishga qaror qildilar. Shag'al to'kilgan serchang, o'ydim chuqurli yo'llardan o'tib borayaptilar.
ertalab qanday uchib kelishgan edi-ya. Burgutdek keng qanot yozib uchishgan edi-ya. Endi bo'lsa, g'ildiraklar ham sekin aylanayotgandek. Ostilaridagi velosipedlari to'xtab-to'xtab yo'ldan chiqib ketayotgandek. Bor, ketaveringlar, yurmaymiz deyotgandek. Egamberdi to'satdan to'xtadi. Orqaga qaytamiz, dedi qat'iy bir ohangda. Odatda biron qarorga kelganda ovozi ana shunday qat'iyatli bo'lib qolardi. O'rtoq, men bir narsa o'ylab topdim. Faqat yo'q demaysan. Qaroringni avval ayt-chi, so'radi o'rtog'i. Xo'p, desang aytaman. Yo'q, avval qaroringni eshitay. Yaxshi fikr bo'lsa, darro xo'p deyman. Sezib kelyapman. Shu quyonlarni ko'rding-u, feeling aynab qoldi. Xudo xohlasa, ertaga kelib albatta olamiz. Xo'p, o'rtoq, qaroringni aytchi. Velosipedlarimizdan bittasini sotamiz. Tushgan pulga ikki sim katakdagi quyonlarni sotib olamiz. Bu fikring chatoq, o'rtoq. Karim, gapimga ko'nmasang, sen ketaver. Men qarorimdan qaytmayman. Bilaman, sen o'ta ketgan qaysarsan. Aytganingdan qaytmaysan. Qishloqqa boraylik. Mening ayam ikkovimizning ham ayamiz. Pulni ulardan olamiz. Bo'ldi. Sen ketaver. Men orqamga qaytdim. Velosipedni men sotaman. O'rtoq, bo'pti, birga boramiz. Seni yolg'iz tashlab ketadigan ahmoq emasman. O'la o'lguncha birga bo'lamiz deb qasamyod qilganmiz axir. Bildim. O'sha quyon sotgan bola bilan gaplashayotganingda yig'lavaray, yig'lavaray deding. Bo'pti. Karim, chindan ham jonajon o'rtog'imsan-da. O'rtoq, o'la o'lguncha birga bo'lamiz. Qo'l tashla. Bo'pti, mening velosipedimni sotamiz. Dadam bilan akam urushsa, xo'ja qishloqdagi buvimnikiga qochib ketaman deb qo'rqitaman. Bilaman, senga qiyin. Demak, o'rtoq kelishdik. Mening velosipedimni sotamiz. Yo'q, o'rtoq, endi menikini ham qo'shib sotamiz. Kaltak yesak, ikkovimiz tengdan yeylik. Tortisha-tortisha nihoyat ikkovlari velosipedni ham sotishga, tushgan pulga shundayligicha zotli quyonlarni olishga, iloji bo'lsa shu bugundan qoldirmasdan olishga qaror qilishdi. Velosipedlar rolini yarmarka tomonga burdilar. Ishlari yana o'ngidan kelmadi. Velosiped tuzatadigan mayda-chuyda qismlarni, velosipedlarni olib sotib turadigan ustaxona bugun ishlamas ekan. Ikkovlari birdan uf tortib yuborishdi. Attang deya alam bilan bosh chayqashdi. Karim berdi ishi o'ngidan kelmagan daqiqalarda mehribon Xudo joy ayajoni o'rgatgan duolarini bilardi. Ana shu duolardan birini shoshilib o'qiy boshladi. Pichirlab ovoz chiqarmay o'qidi. Egamberdi o'ysirib ancha jim qoldi-da, keyin to'satdan jonlanib, "Topdim," dedi. "Pulmi?" shoshilib so'radi Karimberdi. "Ayt, tezroq ayt. Velosipedlarimizni quyonlar o'rniga garovga qoldirib ketamiz." "Egam, xavliqma. Ular darrovda ko'nadigan bolalarga o'xshamaydi." "Ko'nadi. Yolvaramiz, yig'laymiz. Sen duo o'qib turasan, men qo'limni ko'ksimga qo'yib yolvarib turaman." Go'yo zottor quyonlarni allaqachon qo'lga kiritgandek. Qo'lga kiritganda ham raqiblari g'ulom g'uppadan oldin qo'lga kiritgandek. Qalblari shodliklarga limmolim to'lib, yana savdo yarmarkasiga qarab bordilar. "Ey Alloh, bu ikki ishqibozning ishiga rivoj ber. Bo'lmasa naq kasal bo'lib qolishadi-ya," deydigan odam yo'q. Yo'q, ish yana yurishmayapti. "Nasiyaga olaylik. Pulini ertaga keltiramiz," deyishyapti. "Yo'q," degan javob qaytayapti. "Mayli, mana velosipedlarni quyonlarga olmashtiraylik," deyishyapti. Yana "yo'q," degan javob. Yolvarishyapti,
Kollarını köksüge koyup iltica kılış yaptı. Yine yok, yok, yok cevaptan başka avazlar eşitilme yaptı. Kuyanlarını savdaga koygan yigitçenin singlisi ekesinin kulağına eke ihtiyat boleyli. Oğru balalarga okşaydı. Kara ikkavunun közleri beca galatı galatı kara şey yaptı deyip şivirledi. Ekesi singlisinin gapiga yarım işanıp tağım bu velisipetlerini oğurlayıp gelgen bulmayınlar deyip soradı. Oğru degen söz İgamberdiga kattık tasir kıldı. Şu sözünü eşitkende onun cizi biranı çıkıp getirdi. Hazır ham bir silkinip aldı. Gulam Gubbanın yalgan gapi tüpeyli mektebde kuyan oğrusu deyip hunik lakab çıkargeni az mıydı? Bu yigitçe nege undeydi? Nege oğru degen sözünü tilge ala yaptı? İgamberdinin alamı açtı. Kaltırap gitti. Nemanı oğurlapımız? Özünü arayın basıp soradı. Velisipetlerini de, dedi bir parvagını ahayında satıcı yigitçe. Nege undeydiysen, velisipetler özümüzniki? Közlerin galatı galatı baka yaptı. Özü közüm şunaka bildin mi? İkkovimizning ham ko'zimiz shunaqa. Xon keldi qishlog'i bolalarning ko'zi shunaqa qisiqroq bo'ladi. Qo'llaring ham qaltirayapti-ku, deb qiz bola ham gapga aralashdi. Kecha bu yerda quyon o'g'irlangan. Qo'shnimizning quyonlarini o'g'irlab ketishgan. Ketinglar, sizlarga sotmaymiz. Biz o'g'ri emasmiz, bir ovoz bo'lib deyishdi Egamberdi bilan Karimberdi. İki ortağının kayta kayta gelip tinmey saval cevap kılıyordu. Ket dese ketmey gapni çözüyordu. Kuyan satuvchi kızga yaman tasir kıldı şekilli. Oğru bolmasaların nege ketmeysenler diye kıçkırıp yubardı. Bamsalı adamlarını yordamga çakırgan diye kıçkırdı. Oğru oğru degen söz ekesige hem kattık tasir kıldı şekilli. Keşegi kuyanlarını senler oğurlagan gökşeysenler deyip dok urgan buldu. Gepini kayıtıp al dedi Egamberdi yigitçeye yakınlaşıp. Ketlerin oğurdan better iken sizler deyip rasmını şavkın saldı yigitçe. Han keldilik balelerin özge has müşreşiş usulleri var. Aldın çap kolu bilen rakibinin yakasından mahkem müşleydi. Sonra müş saladı. Gaha ikki tamam hem birbirine tenkelip boğa başlaydı. Lekin iş müşleşke barmay hem kaladı. Bu gel onda bulmadı. Egamberdi oğru emasligini müştü bilen ispatlamakçı. Kuyancı yigitçe bilip bilme eğitip koygan. Gepini sakrap sakrap tepiş bilen ispatlamakçı. Onun singlisi hem balayken. Karimberdi'nin iki kulağını İki kolla mahkem çengellep alıptı. Ne uyağa karay aladı ne buyağa. Katkırak silkineyi deyse kulaktan ecrel kalışıdan korkadı. Şaşa yapışa dua okuyu başladı. Bütün savda yer merkezi aykaş uykaş bulup gitti. Oğru geldi kaç degen kim? Oğrunu üşle degen kim? Karnıge tepme deyatken kim? Başıge yemez bıkınıge vur deyatken kim? Bilib bo'lmaydi. Tavuqlar rastasida bir qalva. Ona tavuqlar qaqaqlagan, jo'jalar chiyillagan, dakan xo'rozlar bo'ynini cho'zib-cho'zib qichqirgan, ko'rgazmaga qo'yilgan yovvoyi qotasdek katta buqa zanjirini uzib ketibdi. Hamma yoq qiychuv. Quyonlar rastasiga esa molini sotolmay esnab o'tirgan katta kichik fermerlar birdan yopirilib kela boshladilar. Müşleşiş toxtagani yok. Gah Egamberdi yigitini basıp alayaptı. Gah yigit Egamberdi'nin yelkesine minib alayaptı. Ur! Acirat koysanlar ki, ikkovi tenkele yaptı, bir pas koyup beringler. O narida suhbatlaşıp turgan ikki yosh militsioner negadir shoshmasdan kelib jo'ja xo'rozdek tepkilashayotganlarni ikki tomonga tortdi. İkkovi yigitchani ushlab qo'llaridan tortib sudragandek bo'lib qayoqqadir olib ketmoqchi bo'lishyapti. To'satdan
xuddi osmondan tushgandek ko'rgazma savdo bozorining rais o'rinbosari paydo bo'lib qoldi. Karimberdining dadasidek katta gavdali, baland bo'yli, xumrayibroq qaraydigan bir kishi ekan. Melisa ukalarim, xuddi harbiylardek bir ohangda dedi bozor komoni. Sabr qilinglar. Jo'ja xorozlar bilan avval o'zim gaplashib olay. Men bozorkomning ma'vuni bo'laman. Bilasizlar-a? Bilsanglar, jo'za xorozlarni qo'yib yuboringlar. Barakalla. Men rahbar bo'lgan joyda janjal chiqmasligi kerak. Bilaman, senlar shuncha o'g'rini qo'lga tushirdik, shuncha bezorini jazoladik deb raport yozasanlar. Bu yerda katta janjal bo'lgani yo'q. Don talashgan jo'ja xorozlar tepkilashib oldilar xalos. Shu gaplarni aytib bozorkom ma'uni kulimsirab turib to'planganlarga qarab qayta-qayta ko'zini qisib. "Xo'sh, o'g'lim, sen kim bo'lasan o'zi?" deb so'roqni ham boshlab yubordi. "Egam berdiman. Qaysi qishloqdansan? Xon keldidanman. Kimning o'g'lisan?" "Dadamni Qosimali suvchi deyishadi. O'zi fermer, 50 gektar yerimiz bor." "Sen-chi, iye, betingni kim timdaladi?" achingandek bir ohangda so'radi. "Mana shu hiqqillab turgan qiz timdaladi," deb panaroqqa borib turgan qizni ko'rsatdi Karimberdi. "Iye, qizim, sen quyonchi yigitchaning singlisisan. O'z mahsulotiga ayri bosh qilishi yoki garovga qimmatli narsa qoldirib ketishi ham mumkin ekan. Kimki ushbu qoidani buzsa, yarmarkadan chiqarilib yuborilishi ham mumkin ekan. Tushundilaringmi?" deb so'radi bozorkomning ma'uni. "Tushundim," dedi rangi quti o'chib turgan quyonchi yigit. "Tushungan bo'lsalaring, darhol shartnoma tuzinglar. Mana meni shu shartnomaga guvoh sifatida qo'shib qo'ysalaring ham bo'ladi. Roziman." Quyonchi yigitcha ilgari ham har xil shartnomalarni ko'p tuzgan bo'lsa kerak. Kelishuv shartnomasini ko'z yumib ochguncha yozib tashladi. Ko'z yumib ochguncha ikki velosiped bu yoqqa-yu, ikki simkatakdagi oq pahlavonlar u yoqqa xon keldi qishlog'iga o'tgan bo'ldi. Nafaqaga chiqib, bugun bozorkom ovni bo'lib ishlayotgan militsiya polkovnigi meni ham shartnomaga guvoh sifatida qo'shinglar deb rost gapni aytgan ekan. Shartnoma ostiga chiroyli imzo chekib.